karantin cheklovlari sharoitida ba'zi tadbirkorlarga tadbirkorlik faoliyatini yuritishga ruxsat bergani yaxshidir. Ammo koronavirus kasalliga chalinganlik aniqlansa, saqlash va shu bilan bog'liq xarajatlar tadbirkorlik subyektiga yuklanishiga tushunmadik ochig'i. Ya'ni bu isbotlashi qiyin bo'lgan narsa-ku. Masalan, bir oshxonaga bir mijoz keldi. Unda deylik koronavirus bor yoki yo'qligini oshpazlar qattan biladi. U sanitariya, gigiyena qoidalariga amal qilib, o'sha hamma talablarga rioya qilish mumkin, lekin masalan, tana haroratini o'lchaydigan yoki ochiq yo'tal bormi yo'qmi, ochiq simptomlari bor koronavirusni aniqlasa bo'ladi. Lekin simptomsiz kasallanganlar ham bor-ku, ularni qattiq aniqlay oladi masalan. Undan keyin bu narsalar nazorat qiluvchilarning tadbirkorlik faoliyatiga aralashishga yo'l ochib bermaydimi? Masalan, ular o'z yo'li bilan kelib, tekshirib, talablarga rioya qilyaptimi, qilmayaptimi tekshirishi mumkin. Shunda ba'zi kamchiliklar albatta bo'ladi va topadi va tadbirkorni jarimaga tortish va shu yo'l bilan qo'rqitib yoki shu yo'l bilan poraga intilish, shunaqa jinoiy harakatlarga ham yo'l ochib beradi-ku. Ya'ni shu narsalarni oldini olish mexanizmi qanday masalan? Shulari ham xalqqa, tadbirkorlarga tushuntirilmadi-ku. Ya'ni istagan odamga kelib, shetdan 10 kun oldin bir mijoz koronavirus o'tgan, shetdan yuqdi anaqa degan bahonalar bilan tadbirkorlik faoliyatiga to'sqinlik yoki jarima yoki shunga o'xshaydigan narsalar bo'lmasligiga kafolat ham yo'qdi. Bilmadim, so'nggi vaqtlarda shahardan juda ko'p koronavirus kasalliga chalinganlar aniqlanganligi rasmiy ma'lumotlarda e'lon qilinmoqda. Men masalan o'zim shaxsan hali oshxonamni ochishga tayyor emasman. Tinchlik kerak.